Kecha 31 iyul kuni kutilmaganda Serbiya va Kosovo chegarasida keskinlik yuzaga keldi. Kechqurun yuzlab etnik serblar Serbiya chegarasidagi Yarini va Bryansk nazorat o'tkazish punktlari yo'nalishlaridagi yo'llarda yuk mashinalari, neft yuklari bo'lgan mashinalari va boshqa og'ir transport vositalarini to'xtatib, transport harakatini to'sib qo'ydi. Ko'p sonli mahalliy serblar bu yerda qolish niyatida barrikadalar atrofida to'planishdi. Kosovo bosh vaziri mintaqadagi vaziyatning keskinlashuviga Serbiya davlat rahbari aybdor ekanini aytib chiqdi. Uning fikricha, chegarada avtomobil yo'lini to'sib qo'yish rejali harakatdir. Kosovo ma'muriyati rahbari uning Kosovo shimolida yashovchi serblarga Serbiyada berilgan avtomobillarni qayta ro'yxatdan o'tkazish va davlat raqamlarini Kosovonikiga almashtirish to'g'risidagi buyrug'i Kosovodan Serbiyaga kirayotgan fuqarolarga xuddi shunday talab qo'ygan Belgradning harakatlariga javob bo'lganini ta'kidlagan. O'z navbatida Serbiya davlat rahbari yakshanba kuni Kosovodagi vaziyat Serbiya va Kosovoda yashovchi etnik serblar uchun hech qachon hozirgidek qiyin bo'lmaganini aytdi. Atmosfera o'zining buzilish nuqtasiga yetdi degan davlat rahbari. Agar serblar hujumga uchrasa, Serbiya g'alaba qozonadi deb ogohlantirgan. Kosovo davlat rahbari Serbiya davlat rahbarini tartibsizliklarni qo'zg'atganlikda aybladi. Keyingi soatlar, kunlar va haftalar qiyin va muammoli bo'lishi mumkin deb yozgan siyosatchi. Kosovo hududida xavfsizlikni ta'minlash uchun mas'ul bo'lgan NATO boshchiligidagi xalqaro kuchlar Kosovo barqarorligiga tahdid tug'ilgan taqdirda Belgrad va Prishtina o'rtasidagi chegara mojarosiga aralashishga tayyorligini bildirdi. Bu haqida tashkilot 31 iyul kuni Twitter'da ma'lum qildi. Kosovo shimolidagi barqarorlikka tahdid soladigan bo'lsa, aralashishga tayyor deyiladi xabarda. Bizning NATO boshchiligidagi KFOR missiyamiz butun e'tiborini Kosovo aholisi uchun xavfsiz muhit va harakat erkinligini ta'minlash bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkilotining mandatini har kuni amalga oshirishga qaratgan deyiladi bayonotda. Kosovo hukumati 2022 yil 1 avgust kunidan boshlab shimolda barcha barrikadalar olib tashlansa va to'liq harakat erkinligi o'rnatilsa 2022 yil 29 iyundagi ikkita qaror ijrosini 2022 yil 1 sentyabrga ko'chirish majburiyatini oladi deyiladi Albin Kurti Twitter'da chop etgan press relizda. Ukrainalik deputat Kosovoni himoya qilish uchun Ukraina qo'shinlarini yuborishni taklif qildi. Serbiya davlat rahbari atrofdagi vaziyatga izoh berdi. Men shuni aytishim mumkinki, biz tinchlik istaymiz. Lekin men sizga darhol aytaman, taslim bo'lish yo'q va Serbiya g'alaba qozonadi. Yevropa komissiyasi rahbari Serbiya Kosovo chegarasidagi keskinlikni to'xtatishga chaqirdi. Rossiya tashqi ishlar vazirligining rasmiy vakili Mariya Zaharova Kosovodagi vaziyat serb aholisini quvg'in qilish yo'lidagi navbatdagi qadam ekanini aytdi. Serbiya mudofaa vazirligi mamlakat armiyasi Kosovo bilan chegarani bosib o'tmaganini ma'lum qilib, chegaradagi holat bo'yicha yolg'on ma'lumot tarqatmaslikka chaqirdi. Serbiya Kosovo chegaralariga armiyani, jumladan jangovar samolyotlarni jo'natmoqda. Serbiya davlat rahbari xalqqa murojaat qilib, tinchlikka chaqirdi. Biz Kosovo va Metohiyadan kelgan serb xalqi vakillari bilan muzokaralar o'tkazdik. Har qanday holatda ham tinchlikni saqlashga harakat qilamiz. Albanlardan o'z fikrlarini o'zgartirishni va serblardan provokatsiyalarga berilmaslikni so'rayman. Men qudratli davlatlarning vakillaridan xalqaro huquq va joylardagi vaziyatga ozgina e'tibor berishlarini so'rayman, toki o'z vatandoshlari nizolar keltirib chiqarmasin. Bu mening katta iltimosim. Biz hammamiz tinchlik tarafdorimiz. Agar ular serblarni ta'qib qilishga, serblarni o'ldirishga jur'at etsa, Serbiya g'alaba qozonadi. NATO kuchlari mamlakat barqarorligi tahdid ostida qolsa, Kosovodagi mojaroga aralashadi. Rasmiy bayonot. NATOning Kosovodagi kontingenti jangovar shay holatga keltirildi.